Assalomu alaykum. Bugun 18 dekabr 2025-yil bizni Farg'ona viloyati Quva tumani mana shu yerda sovxozda qor yog'ishni boshladi. Hali ham daraxt ustida mana Pink Lady Rozigulov olmalarimiz turibdi. Hozir mana terim jarayonlarini boshladik. Endi bo'ladi endi shuncha vaqt dekabr oyini mana 18-sigacha daraxt ustida turdi. Endi bundan oshiq ham turadi. Yanvar oyigacha ham daraxt ustida saqlasalar ham bo'ladi, lekin endi keyingi yilga 2026-yilga daraxt mevali kurtaklari tarbiyali ko'rish kerak, hosil berishga. Shuning uchun biz terim jarayonlarini boshladik. Terib omborga olib kirib qo'yapmiz. Xolodilnikda saqlash shart emas, omborga saqlasalar ham bo'ladi. Ko'chatlardan ko'paytirganmiz. Kimga ko'chatlardan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana paqirimizda to'lib turgani mana. Yaqinroq olib kelib ko'rsating mana. Mana Pink Lady Rozigulov olmasi. Ko'chatlardan bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni yozib qoldiramiz.